shukrona. Hazrati Umar oldilariga keltirilgan hech bir taomdan qusur qidirmasdilar. Ba'zan yeydigan narsalari qullar ham burun jiydadigan taom bo'lardi. Bundan xizmatkorlari Aslamning ham jahli chiqardi. Hazrat Umardek qahri qattiq inson lo aql bir marotaba qizishib, "Yo'qoting buni dasturxondan, yeydigan boshqa narsa keltiring," deyishlari kerak edi. Bir kuni Aslam, "Bugun Amiral Mo'mininni gapirtirishga majbur qilaman," deb o'shanga yarasha ish qildi. Qul bo'la turib, o'zi ham xushlamaydigan taom, qotgan non va nordon sut keltirib, Hazrat Umarning oldilariga qo'ydi. Aslam hech bo'lmasa, "Buni o'zingga ilinsam yermiding?" degan gapni eshitishdan umidvor edi. Hech bo'lmaganda shunday desinlar. Yo'q. Hazrat Umar har doimgidek dasturxondagilarni indamay yedilar va Allohga hamd va sanolar aytdilar. O'sha paytda Hazrat Umarning aytgan gaplari Aslamning quloqlarida bir umrga muhrlanib qoldi. Oh, naqadar yaxshi ne'mat. Bugun shuni ham topolmagan qancha odamlar bor. Ahmad Lutfi Qozonchining Hazrat Umar roziyallohu anhu kitobidan olindi.